Assalomu alaykum. Mening ismim Shahnoza. Men esa Muhayyo. Biz Toshkent tibbiyot akademiyasi 6-bosqich talabalarimiz. To'xta, 6-bosqich 6 yil. Hozirgi yoshimmi 25% bo'ladimi? Bu degani umrimni 4dan 1 tetada o'tgan. Va biz hali yana uzoq o'qishimiz kerak-a. Hozircha o'zimiz haqimizda uzoq gapirmaymiz. Kelasi videolarimiz orqali inshaalloh sizlarga asta-sekinlik bilan ma'lumotlar berib boramiz. Video olishimizga bir nechta omillar sabab bo'ldi. Ulardan eng asosiysi tibbiyot oliygohi talabalarining haqiqiy hayotini sizlarga aslidek namoyish qilishdir. Ko'pchilikdan yoshligingda katta bo'lsang kim bo'lasan deb so'ralganida shifokor degan javob beriladi. Lekin kuzatishlarim davomida shu narsani guvohi bo'lganmanki, maktabda oddiygina kimyo, biologiya fanlarining qiyinroq ekanligidan, ya'ni boshqa fanlarga nisbatan insonlar bo'ldi, men doktor bo'lmayman deb o'zgartirib yuborishadi. Va abituriyentlar ham kimyo biologiya fanidan tayyorlanib boshlaganidan keyin tibbiyot oliygohlarida ball yuqori bo'lishi sababidan yana yo'nalishlarni o'zgartirib yuborishadi. Xullas, hammasini qabul qilib tibbiyot oliygohiga topshirgan abituriyentlarning hammasi ham tabiiyki talaba bo'la olmaydi. Va ko'pchilikning qalbida tibbiyot oliygohida o'qish armon bo'lib qolib ketadi. Xo'sh, tibbiyot oliygohiga kirgan talabalarchi, ular o'z o'qishlarini jarayonida muvaffaqiyatlarga erisha oladimi? Bu uzoq bilim olish yo'lida iroda va sabrni yetarlicha ko'rsata oladimi? Yetuk mutaxassis bo'lish yo'lida o'z kuchini ko'rsata oladimi? Hozircha bu savollarga javob berish niyatida emasmiz, ammo biz hozirda talabalarning hayotini, mashaqqatlarga to'la hayotini sizlarga namoyish qilmoqchimiz. Umuman olganda bu tibbiyot oliygohi talabasining hayotini faqat mashaqqat, qiyinchilikdan iborat desak ham noto'g'ri bo'ladi. Sababi o'ziga yarasha yorqin, qiziqarli voqealar ham bo'lib turadi. Ayni damda mana shu 6-bosqichdan turib, oliygohni 1-2 o'quv yillariga nazar soladigan bo'lsam, o'sha paytda o'rgana olmasam kerak deb o'ylagan fanlarim, topshira olmasam kerak degan imtihonlarim, ba'zi imtihonlardan yiqilib, siqilib, uydagilarga sababini ayta olmay, depressiya holatida yurgan paytlarim, embatr vodkasi uchun soatlab kafedrada qolib ketganim, tunda uxlamasam imtihonlarga tayyorlanib chiqqanlarim, hozir hammasini shunchaki kulib eslayman xolos. Demak, bu fikrdan ko'rinadiki, biz uchun hozirda tig'iz bo'lib turgan kun tartibimiz, betartib hayotimiz, tungi navbatchiliklarimiz va doimiy o'zimizdan qoniqmaslik tuyg'usi yillar o'tgandan keyin shirin xotiralarga aylanar ekan. Hada, mana shularni hammasini hisobga olgan holatda biz tibbiyot oliygohi talabalarini ham qiziqarli, ham mashaqqatli hayotini kadrlarga muhrlab, siz azizlarga taqdim etishni rejalashtirganmiz. Endi biz sizlarga tibbiyot kundaligi blogimiz orqali qanday mavzularda videolar taqdim etishimizni aytib o'tsak, biz sizlarga dars tayyorlash, imtihonlarga tayyorgarlik ko'rish jarayonlari, turli xil medical case'lar tahlili hamda jonli study streamlar va kitoblar mutolaasi hamda uning muhokamasi haqidagi videolarni taqdim etib boramiz. Day in life, ya'ni mening bir kunim degan videolar ham bo'ladi, shundaymi? Inshaalloh. Bu erkin vlog. Biz bilan birga bo'lsangiz, sizni katta muvaffaqiyat kutyapti deb va'da qilish fikridan yiroqdamiz. Shunchaki boshlagan ishimiz orqali ko'pchilikka manfaat yetishidan umidvormiz. Kelasi videolarda ko'rishguncha, o'zingizni ehtiyot qiling. Ehtiyot edim. Chunki mashinada kadr olishtiramiz-ku. Asrang. Yo'q, nuqta. Nega aytmading? Yetishimiz. Kulemirman. Mavzularda yaxshi boshladim. Bir dog. Bay, yana qaytadan. Chiqib turishimiz ashyo'zga qo'ygan bo'lsa. Men bitim bilan bosdim. Men sen ham bosding.